Вообще, qarang, siz hamma bilan pullik challenge o'ynaysiz-ku. Xo'p. Man ham sizga pullik challenge taklif qilmoqchiman. Что за челлендж? Siz ham ПКшник, man ham ПКшник. Agar mandan ikkita shot olsangiz, man sizga 500 ming so'm beraman. Agar man yutqazsamchi? Agar или man yutqazsamchi? Siz просто позор bo'lasiz. Agar man sizni yutsam, 500 ming so'm berasiz. Man sizdan yutqazsam agar, типа man позор bo'laman, shundaymi? Albatta. Bo'lmasa start, pulni taxlang, bo'lmasa start, ketdik. Давай. First. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ikkita shot dedingiz. Ikkita shotni oldimmi? Qachaysiz pulni? Albatta. Nima uchun? Nima uchun o'zi bunaqa challenge berdingiz, men tushunmadim sizni. O'zimni sinash maqsadida shunaqa qildim. Karta tashlab qo'ying. Kelib kelib men bilan sinaysizmi? Ashlar, do'st, tashlayman karta.